Assalomu alaykum akalarim, ukalarim. Xudo xolasa qarshilada Kia Bongo. Akalarimiz bizani ishlarimizni muntazam kuzatib borar ekanlar. Xudo xolasa shu o'zligiga yoqqan variant qilib berganmiz. Ko'rib turganingizdek, tentli tomi tepasi ochiladigan variant, orqasi ikki yonga ochiladigan darvozali qilib berganmiz akalar. Buni balandliklari keladigan bo'lsak, balandliklari pol qismidan tom qismigacha 185 razmerda qilib berganmiz. Akalar, nima deyapti bu vidi? Hozir sizlarga ichki tomonni bitta ochib ko'rsataman. Orqasi mana ikki yonga ochiladigan darvozalar qilib berilgan. Kechqurun yurganda отражать qilishlik uchun отражатель наклейка lar bilan birgalikda. Akalar, bilasizlar, mana bu ruchkasi турецкий deb yozib qo'ygan, lekin Xitoy bo'ladi. Akamiz shuni xohlaganliklari uchun, chunki oldingi mashinalariga shundan qo'yib berganmiz va shundan xohladilar. Ochganinglarda sizlarni bitta ajoyib, bitta katta zalda bitta xona kutib oladi. Ko'rib turganingizdek, faner обшивка miz oldi ikki yoni 6 mm прессованный российский faner bo'ladi. Pol qismi 8 li bo'ladi akalar. Tepasiga e'tibor qilasizlar, tepasi alohida ochiladigan съемный li дуга lari bor. Va ichki tomoni yorug' bo'lishligi uchun sim tashlab ketganmiz. Ochilish yopilishlariga e'tibor qilasizlar. Ochilish yopilishlari плавный. Agar quplashga to'g'ri keladigan bo'lsa, quplab qo'ysanglar, bexavotir yukinglarni o'z manziliga olib borasizlar. Bu yoq tomonda mana ko'rinishlari. Akalar, tentlarimiz har doimgidek корейский 650 gramm tentli bo'ladi. Mana натяжка sini ko'ringlar, misoli baraban qilib berilgan. Ремень lari mana. Ремень lari ham mustahkam, yonlarida fiksatorlar bilan qilib berganmiz. Akalar, ukalar, kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekraningizda telefon raqamimizni qoldiramiz. Bizning manzilimiz Toshkent viloyati, Yangiyo'l shahrida joylashgan. Ustaxona qidirib yurgan yaqin do'sti birodaringlar bo'lsa, ushbu videoni jo'natib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Tanlovda adashmanglar.